Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Bek. Bugun sizlar bilan dachaga boramiz, ya'ni qishki dachaga. Hozir bitta mashina tanlab olamiz. Qaysini tanlasam? Ketdi mana shu Bekistar mashinaga o'xshashga ketamiz. Single o'ynayveramiz, odamlar kerak emas. Setiga kirib qishki dachaga boramiz. Bolalar like, obuna bosinglar. Inshaalloh 500 ta bo'lamiz. Tez kirsa. Tez kirsaydi. Uyunga kirishim qiyin bo'lib ketgan. Hozir etga qo'yamiz kartaga. Qishki dacha. Ketdi. Haydaymiz. Agar mashina kerak bo'lsa, YouTube'ga yozinglar kommentariyasiga. Menda bor hamma mashina. Voy, urilib ketdi-ku. Qishki dachaga kim men bilan o'ynamoqchi bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib menga yozsin. Inshaalloh birga video olamiz. Hozir dachaga bir aylan. Voy, bilet. Video cho'zilib ketyapti. Voy. Tez dachaga borib olish kerak. Mana mashinalar qaranglar, ey bolalar. Если что, obuna, like bosib ko'ringlar. Inshaalloh 500 ta bo'lishimiz kerak. Keyin undan keyin 1K, 1Kdan keyin 2, 1.5K, 2K shunday ketaveramiz. Voy, bilet. Voy. Asta. Kim men bilan o'ynamoqchi bo'lsa, yozsin, obuna bo'lib. 500 ta bo'lsak, Telegram kanal ochaman. Keyin shunda o'ynayveramiz. Hozircha men bilan o'ynamoqchi bo'lganlar ana kommentariyaga yozsin. Qani tushundikcha. Bolalar shu turishimga nechi? 10 balldan nechi ball qo'yasiz? Ketdikchi. Bu dacha bilmaganlar uchun 500 ming turadi. Mana ochiladi. Mana yerda mana oshxona. Endi televizor ko'rayotgan xona. O'tirib gaplashayotgan xonalar. Shkaflar, gullar zo'r ekan. Bu zo'r. Bitta. O'tirayotgan xonalar mana yotoqxona. Bemalol kelib uxlasalaring bo'ladi. Bu yerda kompyuter kelib o'ynasalaring bo'ladi. Men bilmaganlar uchun mana shaharga kirasizlar, keyin kelasizlar. Mana shu dacha. Mana dush, mashina. Mana asta ketaversak bo'ladi. Garaji ham bor mana. So'zlayotgan xonalar. Ha, bo'lmasa video asta sekin to'xtatamiz. Mayli, xayr, sizlar bilan Bek Kapam bo'ldi. Ko'rishguncha.